Açık bütçe boyunca adamlarımız organı aldı mı? Bitti o vazge, bir blok sudan bir dona veremez. Sultan kalır ekende. Ne mage? Adam yukarı kalır. Hazır indi 7000 de. Ay. Sultan yukarıp ki boğarın gördü. Mecburi mehnat bulup gittik bu yağı. Şarmandalik. Xor bu yurtta okutucular, xor. Namaz bir yarım kilo aldı. Ya ki 5000 son pul var. Su, paypoq, fanta, pepsiyle tarqatılıyordu. Kerile ovoz veriyle. Gelin bana üçü ovozga bitti, tovuk ovozga. Yok yok, ne bu, ikide ovozga belirledi o bu. Shukurlari hukumatning tashabbusli budjet kompaniyasining ovoz berish jarayoni o'z nihoyasiga yetmoqda. Xo'sh, bu jarayon prezident ataganiday adolat namunasimi yoki faollar ta'kidlaganidek navbatdagi sharmandalikmi? Bugungi dasturda shu savolga javob izlaymiz. Videoni do'stlaringizga ulashib qo'yish esdan chiqmasin. Bir yarım kilo aldı. Yok ki 5000 son pul var. Kim kapılıyor? Bir aylıklar için mi? Ha? Bir aylıklar için mi? Yok, bazı aylıklar için. Ağımda üzüm. Yaxşı bu aylık. O'zbekistonda 3 yıldan beri devam etayotgan tashabbusli budjet loyihasining yangi mavsumi joriy yilning 6 fevralida boshlandi. Tashabbusli yoki partisipator budjet. Jamoatchilik fikri asosida shakllangan budjetdir. Ya'ni mahalliy infratuzilmani tuman, shahar, mahalla yoki qishloq infratuzilmasini rivojlantirish loyihalariga budjet mablag'larining bir qismini bevosita fuqarolarning tashabbusi asosida yo'naltirishdir. 2021-yilda yo'lga qo'yilgan ushbu loyiha yilda 2 marta, fevral va iyul oylarida bo'lib o'tadi. Shu o'rinda atamalar borasida. Open budget yoki ochiq budjet portalning nomi, tashabbusli budjet o'sha portaldagi loyihalardan biri. Iqtisodiyot va moliya vazirligi tashabbusli budjet loyihasining joriy yildagi birinchi mavsumi uchun mahalliy budjetdan jami 1 trillion 700 milliard so'm ajratilganini ma'lum qilgan. Infratuzilmani yaxshilash, xiyobonlar, bolalar va sport maydonchalari, ichki yo'llar qurish, maktablarni ta'mirlash va jihozlash kabi loyihalar uchun 6 fevraldan 26 fevralgacha ochiq budjet portali orqali takliflar qabul qilindi. Portal hisob-kitobi quyidagicha. Kelib tushgan takliflar 55970 ta, tasdiqlangan takliflar 33680, rad etilgan takliflar 22290 ta. 55970 ta taklifdan har bir tuman va shahar bo'yicha eng ko'p ovoz to'plagan takliflar g'olib bo'ladi. 18 martda ovoz yig'ishga start berilishi bilan loyiha ishtirokchilari kim o'zar musobaqani boshlab ko'proq ovoz yig'ish uchun jon jahdi bilan harakat qilmoqda. Qaysi tuman? Qo'qondan keldi. Qo'qondan keldi, mana Farg'onani sentrida ovoz yig'ib ketishyapti, mana kelinglar. Ovoz bering, paypoq va sovg'alarga ega bo'ling. Samad, ovoz beramizmi? Ovoz berish ochiq budjet portali orqali amalga oshirilmoqda. Buning uchun telefon raqamining o'zi yetarli. Portalda ro'yxatdan o'tmasdan turib ham SMS orqali ovoz berish imkoniyati yaratilgan. Faqat bir sharti bor. Ya'ni bitta telefon raqamidan bir martagina ovoz berish mumkin. Lekin ovoz beruvchi anonim qoladi va qo'lingizda nechta SIM karta bo'lsa, shuncha marta ovoz berishingiz mumkin. Biz maktabga ovoz berib yubordik, rozi qilaman. Kishiga maktabga. Mana maktabimga ovoz berib. 50 ming beraman aka. 60 ming aka. 70 ming. 80 ming. Assalomu alaykum aka. Ana mahallamizga. Yo'q, qani. Ishtirokchilar ko'proq ovoz to'plash uchun qo'llayotgan usullarning son-sanog'i yo'q. Xuddi avvalgi yillardagi kabi ovoz olish imkoni bo'lgan har qanday usuldan foydalanilmoqda. Birinchi o'ringa Spark qo'yilgan, mana kelinglar. Kelinglar, kelinglar. Oldingi yillari bitta joyda tuman markazida shampun, savun shunaqa narsalarni tarqatishgan bo'lsa, endi mahalla va mahalla, uyma uy yurib mana shu narsalarni tarqatishyapti va markazroqda muncha bilinmayapti, xuddi odam
odam kam, bunaqa ishlar bo'lmayotgan, lekin umumiy tarqatgani sabab hammaning xabari bor, hamma ovoz beryapti. Bu Telegramda, internetda hammasi bog'cha opoylar, o'qituvchilar, o'zimni bolalarimni o'qituvchisi, opoyi hammasi jo'natib, biz o'zimiz bolalarimni o'qituvchilariga ovoz berdik endi. O'tgan yillardagidan farqli, bu yil ovoz to'plash jarayoniga maktab o'quvchilari ham jalb qilingan bir nechta holat aniqlandi. Nima, pul ketyapsizmi? Ha? Nima gap bu? Sim karta olar ekanda. Nimaga? Odam yig'ar ekan. Sim karta olib, odam yig'ar ekan? 10 ming so'm nimaga ekan? Sim karta odam yig'ib nima qildi? Sim kartadagi odam yig'ib. Shu maktabimizga narsa olar ekan. Ha, maktabga ketyapsizlar 10 ming so'mdan. Hamma olib ketyaptimi 10 mingni? Hamma uydan olib boryaptimi? Jumladan Toshkent viloyati Oqqo'rg'on tumanidagi 17-maktab o'quvchilari o'tgan hafta darsga kiritilmay sim karta olish uchun uylariga pul olib kelishga jo'natilgan. Bu voqeaga guvoh bo'lgan oqqo'rg'onliklar holatni videoga olib tarmoqlarga qo'yishdi. Qayerdan kelyapsizlar? Uydan. Nima qildingiz? Uyda. Pul keldingizmi? Qanchadan oldingiz? 7000 oldim. 7000? Qancha yiqib berdingiz? 10000. Qani puling? Yo'q, qanchadan olib kelinglar dedi? 10000 dan. Sumkalaring qani? 10000 dan. Senga 10000 dedimi? Sumkang qani? Oqqo'rg'ondagi ushbu maktab jamoasi tashabbusli budjet loyihasida ishtirok etmoqda. Ular maktabning moddiy texnik bazasini rivojlantirish bo'yicha 300 million so'mlik loyiha uchun ovoz to'plamoqda. 17-maktab to'plagan ovozlari soni bo'yicha tumanda 10-o'rinda bormoqda. Bu g'oliblikdan ancha uzoq ko'rsatkich. Maktab ma'muriyati esa g'olib bo'lish uchun keng tarqalgan usul sim karta sotib olish yo'li bilan ovozlar sonini ko'paytirishga qaror qilgan va bunga o'quvchilarni ham jalb qilgan. Ahvol 10 mingdan bola boshiga maktabga pul yig'inglar, ovozga, ovoz yig'ishga deb 10 mingdan pul yig'gan. Voqea tarmoqlarda keng muhokamaga sabab bo'lgach, mutasaddilar maktab ma'muriyatini jazolashga majbur bo'ldi. Toshkent viloyat hokimligi ushbu voqea sabab 17-maktab direktori ishdan bo'shatilgani, o'quvchilarni ovoz yig'ish kampaniyasiga jalb qilgan sinf rahbarlariga esa intizomiy jazo berilgani haqida xabar qildi. Eng alam qiladigani, onam o'qituvchilarda 25 ta ovoz yig'ib, skrinshot qilib rahbariyatga topshirishlari kerak. A sinfi bor o'qituvchi 250 ta ovoz yig'ishtirish kerak. U odam qanaqa qilib zo'r dars berish haqida o'ylasinmi yoki ovoz yig'ishtirib yursinmi? Joriy yilda tashabbusli budjet loyihasiga ovoz to'plash jarayonida shifokorlar va o'qituvchilarni majburan jalb qilish holatlari ko'plab kuzatildi. Majburlash ham deb bo'lmaydi ularni. Nimaga desiz, o'qituvchilarni o'zi ham xohlayapti-da, o'zlari ham harakatni qilyapti. Masalan, men bilgan maktabda direktor faqat o'sha buyruq beryapti emas, iltimos qilyapti-da, biz ham shu maktabimizni akva eshikrom qilib olaylik. Eshikromlari o'sha taxtadan keyin 80-85 yillarda qurilgan. O'shanchin biz yaxshi chiroyli qilib olaylik, fasadni chiroyli qilib olaylik deyapti va o'qituvchilar bunga rozi bo'lyapti. Har bir o'qituvchi yoki shifokorga kamida 80 yoki 100 ta ovoz yig'ish majburiyati yuklatilgani aytildi. Maktabda bormi? Qaro, maktab. Qarang, katta bo'lmaysiz. Rais bo'lmasiz, yordam qilish ko'rinadi. Qarshilik qilyapsiz. Yo, bu maktab o'qituvchilari ekan-ku bu. Surxondaryo viloyati Angor tumani Navshahar mahallasidan jo'natilgan ushbu videolarni ozodlikka yo'llagan manbaga ko'ra, unda tumanning 36-maktab o'qituvchilari ish payti tashabbusli budjet uchun ovoz yig'ib yurgani aks etgan. Tarmoqlarda tashabbusli budjet loyihasi uchun ishchi xodimlarni ovoz yig'ishga majburlanayotgani keskin tanqidlarga sabab bo'ldi. Bu holat majburiy mehnatga qiyoslanib, loyihani to'xtatish takliflari ham ilgari surildi. Majburiy mehnat bo'lib ketdi-ku bu yerda. Sharmandalik. Xor bo'lib yurdi o'qituvchilar, xor. O'zim ko'zim bilan ko'rdim, xor. Men o'qituvchini bolasiman men ham. Og'ir bunaqa narsani ko'rish shaxsan menga. Ke qorong'ida yuribdi o'qituvchi, ayol kishilar ovoz beringlar deb umuman begona joylarda yuribdi. Shunchalik darajaga olib tushyapmizmi? Nima shu o'qituvchilar ovoz yig'ib shuni qilib bermasa, shuni davlat qilib bera olmaydimi shunda? Nima? Qanaqa ma'no olib kelinyapti bu?
bu tashabbusli byudjetni bir sharmandali byudjetga aylantirib qo'ydik-ku. Ovoz yig'ishning yana bir jihati viloyatlardagi loyiha ishtirokchilari poytaxtga kelib, bozorlar va odamlar gavjum joylarda ovoz to'plamoqda. Ular toshkentliklarga ovoz evaziga bepul ichimliklar va ma'lum summadagi pul taklif qilishmoqda. Yana mana shu ovozga bitta tovuq olgan. Yo'q, yo'q, nechta? Bu ikkita ovozga beriladi, aka bu. Tekin, tekin. Tovuq nechtaga? 3 tagan, 5 tagan. Tekin. Tashabbusli byudjet loyihalari uchun ovoz berish jarayoni 7-aprelda tugaydi. Keyin g'oliblarga mablag'lar ajratilib, loyihalar amalga oshiriladi. Birinchi darajali bo'lmagan masalalarni qo'yish nuqtai nazaridan balki to'g'ridir deb hisoblagandim, lekin bugungi kunda bu yerda har qanaqa tashabbus qo'yib ketilyapti. Qaysidir hudud tashabbusli byudjetni yuta olmasa yo qo'ya olmasa ovozga nima u yer suvsiz o'tirish kerakmi yo nima yo'li doimiy yomon bo'lib qolib ketaveradimi? Bu noto'g'ri-ku. Tashabbusli byudjetga qo'yish kerak o'sha aholini birinchi darajali o'ylantirayotgan masalalar bo'lmasin, masalan, qo'yilsin, gap yo'q, men qarshi emasman. Tashabbusli byudjetga qo'yilsin, qaysir mahalla yo qaysir tumanda, misol uchun yoshlar uchun kutubxona qurib berish, mana qilinsin, gap yo'q. Bu nomer 1 darajada odamlarni bezovta qilayotgan masala emas, lekin shu ham kerak, gap yo'q. Bunga mayli ovozga qo'ysin. O'zbekistonda tashabbusli byudjet loyihasiga harakatlar 2018-yilda boshlangan. Shu yili prezident Mirziyoyev qarorida byudjet jarayoniga fuqarolarni ham taklif qilish masalasi kiritilgan. Oradan 3 yil o'tib, 2021-yilning 13-apreldagi prezident qarori bilan tashabbusli byudjet loyihalariga start berildi. Mirziyoyev har yili tashabbusli byudjet borasida nutqlar irod qilib, loyihani olqishlab kelmoqda. Bizning tajribamizda bu ham birinchi marta va juda katta ijobiy natija beryapti. Odamlar bevosita shu jarayonlarga o'zini ishtirokini bildiryapti. Bunday loyihalar uchun yana qo'shimcha 1 trillion so'm berishga albatta mo'ljal qilganmiz. Eng muhimi odamlar bunday loyihalarga daxldor bo'lib bunyod qilingan infratuzilmadan faxrlanib, ularni asrab-avaylab foydalanyapti. Tashabbusli byudjet loyihasi dunyo tajribasida bor amaliyot bo'lib, ko'plab davlatlarda muvaffaqiyatli amalga oshirib kelinmoqda. Ilk bor 1989-yilda Braziliyada sinalgan bu tajriba hozirda dunyoning o'nlab davlatlarida, jumladan AQSh, Kanada, Fransiya, Italiya, Germaniya, Rossiya va Qirg'izistonda qo'llanilmoqda. Janubiy Koreyada ham bu amaliyot qo'llanib kelinmoqda. Ozodlik jamoasi o'tgan yilning avgustida Koreyaga safari davomida tashabbusli byudjet loyihasiga ovoz yig'ish jarayoniga guvoh bo'lgan. U yerda ovoz yig'ish O'zbekistondagidan farqli bo'lib, odamlar o'zlari tanlagan taklif uchun saylov shaklida ovoz berishlari lozim. Ya'ni onlayn emas, balki saylov uchastkasiga shaxsan borib ovoz berishlari kerak. 4 ta programmani hokimiyat tomonidan berilgan. O'shani bittasini qaysi ko'p tanlansa, o'shani hokimiyat tomonidan pul ajratiladi va o'sha narsa qilib beriladi. Birinchi taklif mashinani parkovka qilish, ya'ni standart ravishdagi parkovka qilishadigan joy bo'ladi. Ikkinchisi tepada parkimiz bor. Xiyobon, xiyobonning ichida chiroyli manzara yaratib beradi rasm tushish uchun alohida. Uchinchisi ekologik toza oshxonalar yaratish bo'yicha, to'rtinchisi axlatlarni ajratish. Ya'ni hammasini qo'shib tashlamasdan plastik plastikka, qog'oz qog'ozga, temir temirga ajratib, agar bularni yig'ib bersa, yiqqani uchun hokimiyat tomonidan beriladigan narsa yoki guruchga yoki lavshaga almashtiriladi. Bekorga emasdi, qiziqtirish uchun shu narsa qilinyapti. Anson shahridagi Vangukdon mahallasida bu jarayonga boshqosh bo'layotgan tashkilotchilar orasida 24 yildan beri Koreyada yashayotgan 50 yashar Shoymardon Murodovni ham uchratdik. O'zini yashab turgan mahallasi uchun bo'ladigan narsada o'shaning uchun faol qatnashni so'radim. Bu yerda hech qanaqa bir boshqa narsa yo'q. Mening mahallam mana toza bo'lsin, mana qanaqa qulay beringlar degan narsani chetelliklar ham sabab bu yerda yashayapti. Kvartirasining pulini to'layaptimi? Demak, uning haqqi bor bu yerda so'rab olishga. Sharoitini yaratib berish kerak. O'sha shu. O'shaning uchun hokimiyatdan biz shu narsani ularni nomidan chiqib so'rayapmiz. Biz Asan shahridagi Vangukdon mahallasidamiz. Hozir mahallada o'sha mahalla infrastrukturasini yaxshilash maqsadida mahalla aholisini fikrlari o'rganilmoqda ekan. Mana hozir mahalla ahli ishtirok etyapti.
Hatta bu yerde bizim iştirak etişimizde ruhsat verişti. Bu yerde isim. Endi. Bu asosan yashirincha ovoz ekan, lekin men aytishim mumkin, biz yo'l-yo'lakay ko'zimiz tushdi, chiqindilar bilan bog'liq muammo bor ekan. Shu chiqindilar bilan bog'liq muammoni tanladim. Shuni hammasini tashlash kerak. Bunisi sovg'asi ekan, ikkita niqob, tibbiy niqob va bunisi sovun ekan. Bu sovg'asi o'sha saylovda qatnashganlar uchun sovg'a ekan. Rahmat sizga. Rahmat. Ko'rganingizdek, bu yerda ham ovoz evaziga odamlarga hadya berilmoqda. Ansonliklarga ko'ra, bu sovg'a odamlarga mahalla taqdiriga befarq bo'lmagani uchun rag'batlantirish tarzida beriladi. Biroq O'zbekistonda tashabbusli budjet loyihalari savol ostiga olinib kelinmoqda. Ovoz berish jarayonidan tashqari takliflarni tasdiqlash va loyihalarning ijrosiga ham shubha bilan qaralmoqda. Albatta, u yoki bu sohalarda kamchiliklarimiz ham mavjud. Biz o'sha kamchiliklarni bartaraf etish bilan ishlashimiz kerak. Balki yaxshi ishlab turgan tizimni bir qandaydir qo'shimcha kiritmaslik bilan. Shuning uchun o'ylaymanki, lekin agar qanday qaror bo'lsa ham o'ylaymanki, mana shunday yaxshi ishlab turgan tizimda bu faqat o'zgartirish kiritish kerak bo'lsa ham, ba maslahat oldin ochiq oydin erkin bir qanaqadir so'rovnoma o'tkazib, undan keyingina bir qandaydir qaror qabul qilish kerak bo'ladi. Agar mabodo men shu narsani yutolmasam, qo'lingda chaqat hammaydi. Kim agar o'sha yuztaga chiqarmaydi? Kamida bize hozir 12 milyonga sotib oldik. 12 milyon. Bugun ham 2 million bitta xaridorimiz mana shu narsani sotib olamiz. Har bir qism kartani 20 mingdan sotib olamiz. Dasturga korrupsiya aralashgani va g'olib loyihalarga ajratilgan pullarni o'zlashtirilishiga oid taxminlar ham mavjud. Ushbu loyihaga qo'yilayotgan takliflar asosan davlat dasturidan birinchi navbatda mablag' ajratilishi zarur bo'lgan muammolardir. Ayni paytda nafaqat ushbu loyiha, balki davlat budjetining nazorati yo'q. Hukumat 2019 yildan beri budjetga oid raqamlarni ochiqlayotgan bo'lsa-da, budjetning ijro mexanizmi hanuz shaffof emas. Tashabbusli budjet jarayoni orqali o'tkazilayotgan mablag' esa ushbu ajratilgan budjetdan ajratilgan davlat dasturlariga muvofiq ajratilgan mablag'larga qo'shimcha ravishda ajratilmoqda va ushbu ijtimoiy soha obyektlari yoki umumta'lim muassasalari ushbu ishni o'zlariga bir yil ichida tezroq qilish maqsadida ushbu ya'ni loyihalarni ilgari surishmoqda. Shu yilda quyosh panellarini ushbu tashabbusli budjet jarayoni orqali o'rnatinglar yoki maktabingizni remont qilinglar degan talab yo'q. Ular albatta o'zlarini vaqtlarini kutishlari mumkin. Ularga kelgusi yil yoki undan keyingi yillarda o'sha belgilangan navbatda investitsiya dasturiga kiritilgan holda ushbu ishlar amalga oshirilishi mumkin. O'tgan yili tashabbusli budjet loyihasida g'olib bo'lganlarning g'alabasini nishonlash jarayoni. G'oliblarning xursandchiligi cheksiz, biroq har doim ham yutib olingan loyihalarning ijrosi ko'ngildagidek bo'lmayapti. Mana, xushvaqtoshlar. Mana shu aspal bo'ladigan bo'lsa. Ha, siz anovdayman. Yana nim ketdi turku. Tuproqchi mana turku-da. Yorib ketgan anchagina. Shu ketdi. Samarqand viloyati Qo'shrobot tumani Chinoq qishlog'i aholisi tashabbusli budjet loyihasining 2022 yil 2 mavsumida qatnashib, qishloq yo'lini asfalt qilish uchun 1 milliard 200 million so'm yutib olishgan. Qarang, puk-puk bo'yapti. Hozir bitta kattaroq yengil mashina shunday o'tdi. Ko'tarib o'tib ketdi. Qishloq ahlining ozodlikka bildirishicha, joriy yilning 26 mart kuni 2338 metrlik yo'l loyiha bo'yicha asfalt qilingan. Biroq chinoqliklar yo'lning 1200 metri mutlaqo sifatsiz qilinganidan shikoyat qilishdi. Hali endi quyib ketyapti hali. Lekin orqasida yomoq. Yo'llar, asfaltlar yomoq. Ko'tarib ketguncha nima qan yomoq. Yeah.